Ayollar nimani yaxshi ko'radi? Kiyinishni yaxshi ko'radi. Garderobida 150 ta ko'ylagi bo'lsa ham, yangi ko'ylakni qayerdan olsam deb o'ylanib turgan xonimlar, bu video aynan siz uchun. Bir necha yildan beri eng sara kiyimlar bilan xalqimizning ko'nglidan joy olib kelayotgan Ladies magazini sizga eng sara Xitoy va Turkiya kiyimlarini taqdim qiladi. Bu yerdan eng zamonaviy kostyumlarni, pidjaklarni, turli xildagi koftalarni, kostyum shim, alohida klassik va jinsi shimlarni, so'nggi urfdagi sumkalardan toki Turkiyada ishlab chiqarilgan xalatlardan tortib, oqshom liboslarini, oyoq kiyimlarini, xullas 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan qiz va ayollarga mos liboslarni topa olasiz. Siz Ladies magazindan har qanday ayolning didiga mos keladigan oyoq kiyimlarni bemalol xarid qila olasiz. Bo'lsa bo'lsin, siz uchun bo'lsin. Mana shu qatorda turgan barcha oyoq kiyimlarni bor yo'g'i meni nomimdan chiqsangiz 150 ming so'mdan xarid qila olasiz. To'y boshlab qo'ygan xonimlar, sizlar uchun yangilikning eng zo'ri. Endilikda mana shu Turkiya kiyimlarini siz 50% chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Bunday imkoniyatni sizga faqatgina Jondordan Gapiramiz taqdim qiladi. Bu yerdagi barcha kiyimlar uchun bo'lsa, agar meni nomimdan murojaat qilsangiz, sizga 10% chegirma amal qiladi. Manzilni aytmading deb negativ yozib yurmang. Manzilni tushuntirib o'taman. Jondor tumani, Yangi bozori, Ishonch do'konning orqasida joylashgan Ladies magazini.